Bu yana nima bo'ldi? Tutun chiqib o'tiribdimi? Yana meni огородimdan, ha? Qiziq. Hammaga salom, men ismim Legosha va yangi videoga xush kelibsizlar. Огородimdan chiqib turgan mana bu narsani ko'ryapsizlarmi? Bu nima bo'ldi? Nima uchun bu yerdan tutun chiqyapti? Hayronman. Qiziq, buni buzsa bo'larmikin, ha? Tushunmadim. Hammaylar огородni tozalab turaychi, bir gap bo'larda. Salom. Salom bo'lmish. Nima bu? Bilmasam o'zim ham hayronman. Sen огородingda bo'ladi, bilmaysanmi? Hayronman-da, shuni men ertalab turib qarasam turibdi. Ha. Issiq ekan, hada, balki pechkanikidir. Pechka, ha. Pechka nima qiladi mening огородimda? Bilmasam, aytgancha men raqamini yozib olgansan-a? Ha, shunchaki yangi telefon olgandim. Yangi telefon, ha. Qanaqa olding? Endi maqtanish yaxshi emas-ku, lekin men xo'sh, balki o'rmondagilar qo'yib ketgandir. Nimani qo'yib ketadi? Огородingga o'rmon ruhlari, pechka. Mana mening telefonim. Qanaqa o'rmon ruhlari, qanaqa pechka, telefoning qanaqa? Infinix. Yo'q, ha. Qo'yil, raqaming o'shami? Ha, oxiri 45, 39. Tushunarli. Bo'pti, qo'ng'iroq qilarsan. O'zi nima uchun qo'ng'iroq qilishim kerak bo'lmishga? Hoy, bo'lmish. Mayli, ketaversin. Bilasizlarmi, do'stlar, menga hozir qiziq bo'lgan narsa shuki, mana bu narsa qayerdan paydo bo'ldi? Mayli, kelinglar, hech bo'lmasa terib olay, sabzlarni olib borib merga beramanda, srazu aytaman yordam bering deb. Bu yana nima? Tushunmadim. Bloklar yonib o'chyaptimi? Bu yerga nimadir to'kib yuborishganmi yoki? Hayronman do'stlar, mayli, hozir boramiz. Nima? Juniorson shuncha o'yinchi bilan politsiya qayoqqa ketishyapti? Kimni talpa qilishadi? Yo'q. Tak. Ochilmayapti-ku. Hoy, Rembo. Tushunursin, Rambo. Nima bo'lyapti bu yerda? Mana bu yerdagi bezori jitel biz narsalarimizni o'g'irlab qochdi. O'g'irlab, kimdir kompyuterni, kimdir xolodilnikni, mebellarni ham olib ketgan flos. Nima bo'ldi? Menimcha uyda yo'q. Mayli, qidiramiz shekilli qishloq bo'ylab. Qo'yil do'stlar, bu ko'zninsaga bezori jitel ko'chib kelganda, o'ylamagandim shuncha narsa qiladi deb. Rostdan buni qaranglar, hamma qishloq bo'ylab tarqab ketdi. Hozir uni qidirishsa kerak. Aytishyapti-ku, ko'p narsani o'g'irlab deb, kompyuterlar, mebellar. Mayli, mana bu narsani ham aytishimiz kerak, chunki nima uchun bu yerda meni огородim tagida o't g'alati bo'lib yotgani va mana bu tutun chiqayotgan narsani ham olib tashlash kerak. Mer olib boramanda o'ziga hozir sabzlarni aytaman. Buni qaranglar, rangi ham o'zgaryapti. Mayli, hozir boraychi, mer biror nima qilib yordam berar, axir bekorga mer emas-ku. Bo'ldim, ketishdi shekilli. Ketishibdi. Yaxshi, endi narsalarimni olib olishim kerak. Xo'sh. Bilasizlarmi, do'stlar, menga eng qiziq bo'lgani, bomsh qayerdan pul olyapti, qayerdan telefon sotib oldi o'ziga. Mayli, o'zidan so'rash kerak, lekin juda ham bir sirli odamda. Meram nimagadir pardalarni yopib olgan, o'zi uydamikan, ha? Janob mer, salom. Ish qo'yibsizmi? Kirma, qarama. Nima bo'ldi? Remont qilyapman. Mayli, mana sabzlar oylik bo'ladimi? Oylik, afsuski bu hafta, o'tgan hafta ham shunday degandingiz. Endi shunday muammo bo'lyapti-da, qishloqqa pul kerak. Mayli, qishloqqa pul kerak bo'lsa, qola qolsin. Nimadir aytmoqchi edim sizga. Xo'sh, esimdan chiqib ketdi. Senga kelsa kelasan-da. Bo'pti, mayli. Juniorson do'stlar, nima demoqchi edim merga? Nimadir juda ham muhim narsa edi. Oxirgi kunlar yaxshi uxlay olmayapman, shuning uchun ham ko'p narsa esimdan chiqib ketyapti. Nimadir demoqchi edim. Do'stlar, axir tutun haqida aytmoqchi edim. Hozir qaytib borsam jahl chiqadi yana. Mayli, kechroq o'taman, birdaniga bormay. Xo'sh, bilmadim do'stlar, hozir buni bussam yana portlab ketmas, yana mana bu narsalar bu yerda nima? Tushunmadim. Bu yana nima bo'ldi? Ichiga tushib ketib qoldimmi do'stlar? G'alati narsa ekan-ku, tasavvur qilyapsizlarmi? Agarda nima bo'ladi, odam Juniorson bu yerga adashib chiqib ketsa, yaxshi ham oyog'im narvonga tushibdi. Xo'sh, bu yerda esa nima? Tushunmadim. Bu kimning uyi bo'ldi? Qozonlar bo'm-bo'sh turibdi, lekin gaz yoniq, g'alati. Shuning uchun ham tutun chiqib yotibdi. Bu yerda hattoki suv ham bor. Mana bundan chiqyapti shekilli tutun. Juniorson va do'stlar, shuni tepasida turibdi. Qo'yil, kim bo'lsa ham meni uyimni, ana огородimning tagida uy qurib olibdi. Gap yo'q. Bu yerda kompyuter qancha ekan? Tak. 1 kilovat yozilgan. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu yerga chiroq ham o'tkazishgan. Yo'q, bizni qishloqmi? Mana bu yerni taniyapman. Qora o'rmon va ahli tashlaydigan joy. Tushunursin, kimniki bo'lishi mumkin-a bularning hammasi? Do'stlar, balki biror bir katta youtuber video olayotgandir, masalan, slayder video olayotgan bo'lishi mumkin. Lekin nima uchun meni огородim tagini tanlab oldi ekan, bilmadim. Mayli, eshikni ochiqligicha qoldirib ketay. Men xo'sh, hech narsa olib olmadim. Bo'pti. Legosha, qayerdan chiqib kelding? Yer tagidami? Bomsh, hayron qolasan, bu yoqqa kelgin. Nima? Mana bu yerda g'alati narsa ko'rmayapsanmi? O'tga nima qildi? Hayronman men ham. Nima?
Nima bu? Fake blokmi? Ha, menimcha kimdir video olyapti seni agroting tagida. Ha-da, qanday kelchi? Xo'sh, bu yerda tushish joyi ham bor ekan. Wow. Ko'ryapsanmi? Ha, kimdir sirli xonasiga o'xshaydi yoki video olishyapti rostini. Menim birdaniga shunday deb o'yladim. Ha, kimdir video olyapti shekilli-da. Shoshma axir. Xo'sh, gap tarqagandi. Qanaqa gap? Qishloqda narsalar yo'qoldi deb. Ha, xolodilnik, mebellar. Menimcha, xo'sh, bularning hammasi o'g'irlangan. Eshitganmiding? Gapini politsiyachini qaysi? Ha, menga Rembo aytgandi. Shuda hozir chaqirib kelaman. Davay. Jin ursin do'stlar. Bu yerda hattoki dush ham bor, lekin nima uchun odamlar o'g'irlab kelib meni uyim tagiga tiqib qo'yishgan? Buni hayronman. Hacha yo'q do'stlar, bu meni uyim tagi ham emas. Uyim tagi bo'lganda birdaniga sezardim. Bu Agarotning tagida va yana tutun chiqib turgani uchun ham bilib qoldik. Bu yerda shirinliklar turibdi. Kompyuter mazza qilib yashasa bo'ladi. Hattoki apokalipsisda ham yuvinsa ham bo'ladi. Dush turibdi. Salom Nikoshi. Bezori? Ha, men bezorni uchratib qoldim, hammasini tushuntirib beraman dedi. Ha, qani shunday. Endi men bezoriman, o'zing bilasan. Xo'sh, odamlar narsalarini o'g'irlab uyingdan qochib ketdingmi shuning uchun? Ha-da, men bezori jitilman. Kutubxonachi jitil bor, jitil mer bor. Men esa bezoriman. Bu yerda o'zimga uy qurib oldim. Xo'sh, agarda istasang sen bomj va hammamiz shu yerda yashashimiz mumkin. Yo'qdi. Nima kim? Hech nima. Men rozi emasman. Nimaga? Qara, bu yerda hamma narsa bor. Kompyuter bor, video olishing mumkin, ovqat tayyorla, yana. Yo'q, sen gapni olib qochma. Politsiya chaqiramiz, ham sen topshiramiz. Ha, shunday edi. Nima uchun? Men axir, senda muammo bo'ladi. Nima deyapsan meni do'stimga? Muammo hozir senda bo'ladi, bo'lakay. Bo'pti, tushundim, yana meni bezori deydi bular. Chaqir politsiyangni. Da hozir. Buni qayerdan olding, bomsh? Kassetli pichoqmi? Buni yosh bolalarni qo'rqitishga. Yoki yo'q. Yoki ha. Lekin buni hech qachon bilmaysan, Legoshi. Nimani? Hech nimani. Hech nimani bilmaysan. Men politsiya chaqirishga ketdim. Ha, juda ham shu bomsh g'alatida. Endi nima qilamiz? Hayronman, lekin bu yerdagi narsalarni bu yerdan olib chiqmasak bo'lmaydi, chunki agrotimni tagida turgani yaxshi emas. Agrot bosib qolishi mumkin bularni hammasini. Tak, ayniqsa yog'ochdan qurib tashlagani yomon. Yer yog'ochdan ko'ra og'irroq. Xo'sh, nima qilardik? Ilojimiz yo'q. Hozir bularni bu yerdan olib chiqishni boshlaymiz. Bomjam mayli politsiya chaqirib kelsin va ko'ramiz nima qilishimiz mumkin ekan. Qayoqqa ketdik-a o'zi? Qishloqning o'rtasigami yoki qo'ng'iroq qilishganmi? Mayli. Tak, menga kerak bo'ladi bu va albatta bolta. Endi esa do'stlar, tak stop. Bo'ldi, mana buni ham olib olaman, chunki hozir ko'mishimiz kerak yerni. Chunki ichkaridan narsalarni olsak, shunchaki bo'sh joyni qoldira olmaymiz va qani boshlaymiz daraxtlarni. Albatta bolta bilan. Shuning uchun ham eshiklar birinchi ketadi. Dushni esa kirka bilan, xolodilnik, pechka, anoroq. Mana bu gaz plitasi, uning soyaboni va shirinliklar bo'lgan avtomat kravatni bolta bilan, mana bularni texnikani qo'l bilan sindirsa ham bo'ladi. Tak, mana bunday qilamiz, mana bunday va bo'ldi. Yaxshi, endi hammasini olib olik. Stolni ham qo'l bilan sindirsa bo'ladi. Yaxshi, endi esa qani edi yer? Chunki men bu yerni bo'sh qoldirishni istamayman. Boya aytgandek, yog'och qolsa qolaversin, baribir ham yog'och unchalik kerak narsa emas va katta ahamiyatga ega bo'lmaydi qoldirsak, lekin asosiysi mana bu yerlarni to'ldirib tashlashimiz kerak yer bilan bosimni qaytarishimiz uchun, chunki bu yerda yerning ustida bo'shliq yaxshi emas. Yana biz agrotning ustidan yuribmiz. Agrot qulab tushsa juda ham yomon bo'ladi. Davay kelinglar, ko'mib tashlaymiz. Bu yerda bizga umuman bo'sh joylar kerak emas va davay yopishni boshlaymiz. Yomon emas do'stlar, yomon emas. Mana qani endi pastini ham yopamiz va tepasini ham. Ajoyib. Qani bu yerdan chiqaylikchi do'stlar. Bo'ldi, bularni hozir endi bilmadim qanday yo'q qilaman. Hali politsiya ushlab olsa, ana bezorni so'rab olamiz, qanday qilib olib tashlash mumkin bu bloklarni deb. Mana bunday qilamiz. Buni esa bu yoqqa va xo'sh, qani edi? Bo'ldi, sandiq bu yoqqa va ichiga narsalarni tashlashni boshlaymiz. Mana bu va mana bularni ham. Yaxshi bo'ldi do'stlar. Endi bizda ortiqcha narsalar yo'q. Mana buni ham olib tashlamasam bo'lmaydi, chunki agrotning o'rtasidan chiqib turibdi. Demak, ichidan tutun chiqmayapti. Bu degani bemalol buzishimiz mumkin. Bizga hech nima qilmaydi va mana bolta joyida. Mana bu yog'ochni ham olib tashlaymiz 2 blok va hozir buni o'rniga yer qo'yib qo'ysak bo'ladi. Qani, mana bunday. Xo'sh, menda matiga bormidi ya? Adashmasam matiga joyida. Xo'sh, qani? Ha, mana bo'ldi. Endi esa hozir buni kovlab tashlaymiz va ajoyib. Qani slayderni bittagina sabzisini olsam, yo'q do'stlar, ikkita tushadimi deb o'ylaganim, lekin bir dona tushdik. Ha, mayli, mana bunday qilamiz va bo'ldi. Hali slayder
qayt kunimcha shahardan o'sib qoladi. Ha do'stlar, hozir Slayder shaharda, shuning uchun ham video olishayotganiga unchalik ham ishonmagandim va bo'ldi. Endi jitellarni chaqirib narsalarni tarqatamiz yoki o'zi hozir politsiyani chaqirib kelsa, qo'ng'iroq qilaychi bomjga qayerda yuribdi ekan, politsiya ham nima uchun kelmayapti, narsalardan tarqatishimiz kerak odamlarga.